Şlohtagi toy. Fan olib keladigan kelinmi? Buncha chiroyli bo'lmasa, xuddi kino yulduzlarga o'xshaydi-ya. Bu bolasi shishmagur balo chiqdi-da. Qishlog'imiz Kanji Ajvayndan olib yoki o'qishga kirgan birinchi talaba bo'lganini-ku aytmay qo'ya qolaylik. Pekindagi olib yoki kirganini-chi, buni ham qo'yib turaylik, lekin o'qishni bitirib Pekinda ishga joylashganini-chi. Bu ham mayliki-ya, shahardan kelin topganini ayting. Buni ham qo'ya turaylik. Kelinni husnini aytmaysizmi? Husnini ham qo'ya turaylik. Uni liboslari-chi? Qo'ya turing, qo'ya turing deb buncha ko'p gapirmasang. Mayli, mayli. Gapirmaganim bo'lsin. Aytgancha, kelinni kasbi nima ekan? Kasbimi? Qiz oliy nasab oiladan. Ishi IT bilan bog'liq ekan. IT degani nimasi? Ayti bu ati degani emas. Aqling yetmagandan keyin so'rab nima qilasan? Nima bo'lganda ham shunday kelin nasib qildi-yu. Suratiga qarashni o'zi qanchalik xush yoqadi odamga. Aka, yaxshisi vaqtingizdan zavqlanib yashayvering. Meni kim deding? Aka dedim, nima bo'pti? Nima bo'ptimish? Kim deb murojaat qilishing kerak edi? Erim o'lmasdan oldin amaki derdim. Endi erim yo'q. Sal boshqacharoq atasam, nima bo'pti? Shunday bo'lganda ham aka deya ko'rma. Oramizdagi farq bor yo'g'u 10 yoshku. 10 yosh kichkina farqmi? Yarim yosh kichik bo'lsa ham istagandek chaqirib ketaverilmaydi. Shunday desam sal yaqinlashtiradi-da. Bor, bor, ishlaringni qil. Boshimni qotirmagin. Romantikadan asaram yo'q. Boshlig'imiz yana. Qalbimdagi eng go'zal hislar sizga atalgan. Uyalmaydi-yam. Hatto gullar ham quvonchdan jilmayar. Oyi, Yuan Fan oliygohni tamomlagan bo'lsa. Oyi, u axir katta shifoxonada vrach bo'lib ishlaydi. Oyi, muhabbat degani jihoz yasatish degani emas-ku. Siz chizib bergan chizmalarga qarab, xohlagan odamini yasab beradigan. Minyan, turmushga chiqayotganda bo'lajak umr yo'ldoshing haqida har tomonlama o'ylab ko'rish lozim. Men qishloqliklarga nisbatan mensimaslik nazari bilan qaramayman. Lekin ularning eskidan qolgan urf-odat va an'analarga kim ham bardosh bera olardi? To'y yoki aza bo'ladimi? Bolalarning tug'ilgan kuni yoki kattalarning yubileylarimi? Ammo xola kelinoyi, ularning hammasiga urf-odatlardan kelib chiqilgan holda munosabatda bo'lishing kerak. O'ylab ko'r, bular qo'lingdan kelarmikan? Unda nima deysiz? Turmushga chiqaymi yoki yo'q? Chiqasanmi yo'qmi o'zing bilasan. Oyi, turmushga chiqsang ham bo'ladi. Faqat bitta shart bilan. Qanaqa shart? To'yingiz shaharda bo'ladi. Shaharda? O'zim qilaman. Siz qilasiz.
30 qo'y so'yamiz. 150 kilogram mol go'shti sotib olamiz. Sabzavot, baliqlarni olib kelishadi. Yana 300 g'oz va 300 o'rdak. Mevalar ham bo'ladi. Bundan tashqari 30 qariya raqsga ham tushib turadi. 30 navqiron yigitlar esa mushaga tushadi. To'xta, to'xta. Gapni qisqaroq qilsang bo'lmaydimi? Siz istaganday qilib gapiryapman-ku. Nima bo'lganda ham gapni post kallasini aytish mumkin-ku. Xullas soddaroq gapirgin demoqchiman-da. Tushundingmi? Soddaroq qilib bo'larkanmi? Unutmang. Siz bir necha yildan beri o'simliklarni ekish bo'yicha qo'shma jamoa raisi lavozimida ishlab kelayotgan bo'lsangiz, axir yerga ishlov berib, ekin ekish, gul, daraxt ko'chatlarini o'tkazib, ularni parvarish qilish va shu bilan ochlik va nocharlikdan qutulish mumkinligiga siz o'rgatgansiz. Shu sabab ular mashinada yurib, o'z uylarida yashashyapti. Yeganlar aqllilik qilmasdan kerakli gaplarni gapir. Nimani gapirsam yoqadi o'zi? Go'sht, sabzavotni gapirgan bo'lsam, g'oz, o'rdak haqida aytgan bo'lsam, yana nima deyish mumkin? Bo'ldi, bo'ldi. Gapir qancha kerak. Qolganiga o'zingga qarab ish tutaver. Men albatta kam pul sarflab ko'proq ish bajaraman, kamroq xarajat qilib katta ishlarni qilaman, kam xarjlik bilan bo'ladigan narsalarni amalga oshiraman. Pul sarflamasdan ham ish bitirish. Voy boshim. Nima bo'ldi? Voy bo'ldi, bo'ldi. Sizga hisob kitobini chiqarib olib kelsam bo'ldi-ku. Hammasini uddalayman, xotirjam bo'lavering. Hey, nima qilyapsan? Damiallo? Xo'jayinni boshini qotirgani keldingmi? Ehtiyot bo'lgan, boshing baloga qolmasin tag'in. Sen nima? Bor, bor, qorayni o'chir. Ko'rgani ko'zim yo'q. Aka? Obo. Nima bo'ldi? Boshingiz og'riyaptimi? Senga rasman buyuraman. Ortiq meni aka deb chaqirma. Aka demasam nima deyman? Nima bo'lsa ham mayli, faqat aka emas. Sizga hoy deb murojaat qilaymi yoki hey deyman? Yoki dadasi deyman, a? Yuanfanni dadasi. Kimmi dadasi? Yuanfanni? Zavodda ishlash o'rniga nega bu yerda yuribsan? Kelinga ko'rpa choyshablik mato sotib olgandim, qarang. Ham qizil, ham yashil rangda. Keyin bir juft o'rdak surati tushirilgan yostiq jildam oldim. Xo'sh qalay? Bu kimning ishi? Pekinlik mashhur dizaynerning ishlari. Mashhur dizayner? Kim ekan? Feng Kexianda. Sen axir pishiriqlar uchun qutilar loyihasi ustida ishlarding-ku? Ortiq pishiriqlar uchun qutilar loyihalashtirmayapman. Kul solinadigan qutilar ustida ishlamayapsanmi? Yo'q, tabiiy toza mahsulotlarni himoyalash mas'uliyati cheklangan jamiyatni ochmoqchiman. Topgan g'oyasini-chi? Mendan qarz olaman deb ovora bo'lma. Menda pul yo'q. Sizning investitsiya qilishingizga hojat yo'q. Axir Yuan Fanning otasi dehqonchilik jamiyatida ishlaydi-ku. Yana nimani o'ylading? To'yda ular bilan yaxshilab gaplashib olishimiz kerak. Aytib bo'ladimi, balki savdo borasida biror imkoniyat tug'ilib qolar. Doim shunaqa katta pullar to'g'risida o'ylaysan. Bu taqdiringa yozilganmikin? Mayli, asosiy masalaga qayta qolaylik. Yuan Fang va Men Yanning to'y marosimlari quyidagi tartibda o'tadi. Avvalo, kirish qismi. Qanaqa kirish qismi? Qisqacha mazmunini aytsang bo'lgani. Birinchi navbatda to'y sanasi to'g'risida. Bunga shu oyning 18-chi sanasi ma'qul. 8 axir boylik degani-ku. Unda bir haftadan ham oz vaqt qolibdi-da. Ulg'ramas, hammasi yaxshi bo'ladi. Bu esa to'ydagi asosiy shior. Yana qanaqa shior? Qisqaroq qilgin. To'yxonaning tashqi tomoniga monitor o'rnatamiz. Havo shariga ikkita lenta bog'laymiz. Yuqoridagi lentada ochiq eshiklar siyosati sharofati bilan go'zal to'y marosimi deb yozilgan bo'lsa, pastdagisida o'zaro bir-birini anglash mustahkam oila garovi degan yozuv bo'ladi. To'yxonada ikkita katta surat bo'ladi. Bittasi kelin-kuyovning surati bo'lsa, ikkinchisida kattalashtirilgan nikoh guvohnomasi surati bo'ladi. Mashinalarga kelsak, Cadillac, BMW, 4 ta qizil Ferrari, 8 ta qora Audi, 16 ta Buick rusumidagi mashina. Ularning ketidan ikkita yuk tashishga mo'ljallangan kichik mashinalar. Shuncha mashinaga hojat bormikin?
To'yga hamma qarindosh urug' tanish bilishlarni taklif qilamiz. Sizni do'stlaringiz menikilar, qolaversa meng yonning do'stlari bor. Qo'ni qo'shni, boshlang'ich va yuqori sinfdagi sinfdoshlari, oliygohdagi kursdoshlari hammasini taklif qilamiz. Qiz va yigit ikkala tomonning ham ishdagi Shoshma, shoshma. Buncha shoshilib gapirmasang. To'yni o'zi qayerda o'tkazamiz? O'sha yerda bir tanishim bor, u moviy osmon mehmonxonasida direktor o'rinbosari bo'lib ishlaydi. U yerda o'tkazadigan bo'lsak, bizga 2% chegirma qilishadi. Asosiy zalda to'y marosimini o'tkazsak, tantanalar zalida ziyofat beramiz. Yuqori qavatlarda do'stlarimiz tunab qolishadi. Nima deysiz, yaxshi o'ylabmanmi? Yaxshi emas. Xarajat ko'payib ketadi deb qo'rqayapsizmi? Obro'yimiz tushib ketadi degan xavotirdaman. Unda qayerda o'tkazamiz? Chengdu mehmonxonasida. Chengdu? U yer to'g'ri kelarmikan? Nega to'g'ri kelmasin? Chengduning bosh direktori kim ekanligini bilasizmi? Alamingizni olmoqchi emasmisiz? Alamimni emas, qasdimni olmoqchiman. Bir xovrimdan tushay. Keldim. Olib keldingmi? Mana, o'zing tushirib olarsan. Xo'p. Yo'lingda nima qilyapsan? Dadam bilan ukamning to'yi masalasida maslahatlashib olay deb kelyotgandim. Hozirgina dadang bilan gaplashgandim bu borada, shoshilmasak bo'lmas ekan. Kuni bergandim. Yana bir hafta qoldi. Oilamiz bilan qo'limizdan kelgancha harakat qilib, Yuan Fanni to'yini yaxshilab o'tkazishimiz kerak. Oilamiz bilan? Seni nima aloqang bor ekan? Tavba. Oltmishta stolga buyurtma bermoqchi edim. Hamma tashkiliy masalalar va tayyorgarliklar haqida mana bu ro'yxatda to'liq yozilgan. Qizim turmushga chiqyapti. Liu Mingyan turmushga chiqyapti. Feng Mingyan. Ha, Feng Mingyan turmushga chiqyapti. Yaxshi, yaxshi. Uning familiyasini Feng deb o'zgartirganingdan xabarim bor. Shoshmay tur. Bu buyurtma haqqi. Bolamizni to'yini o'zim o'tkaza qolaman. Axir Mingyan mening qizim-ku. Mingyan meni qizim. Uni o'zim boqib katta qilgan ekanmanmi? Uzatishga ham qurbim yetadi. Men axir uning otasiman-ku. Uning otasi yo'q. Menga bir marta imkon bergin. Nima bo'lganda ham uning tomirlarida mening qonim oqmoqda. Senda qon bor ekanmi? Pichoq olib, buni senga isbot qilaymi? Bo'lgan taqdirda ham qoning qora rangda. Xo'p, qolgan ishlarga aralashmayman. Ammo hisob-kitob masalasida bir narsa aytmoqchi edim. Nima deganing bu? Qishloqdagilar nima deyishayotganini bilasizmi? Nima ekan? Shu yillar davomida ular sizga ergashib, maxsus hamkorlik jamiyatida ishlab, hammalari oyoqqa turib olganlari sabab sizga minnatdorchilik bildirishmoqchi bo'lishayotgan ekan. Boshqa paytlar buning imkoni bo'lmagani uchun hamma Yuan Fanni to'yidan foydalanib qolmoqchi. Minnatdorchilik bildirishga qarshiligim yo'q, lekin hech biridan bir chaqa ham olmayman. Axir boshqalar uy oladimi, onasi o'tadimi, o'g'il uylantirib qiz uzatadimi doim qarashib kelgansiz-ku. Odatlarimiz shunaqa-ku. Sovg'a o'rniga sovg'a berishni nimasi yomon? Nima uchunligini bilasanmi? Nima uchun? Men jamiyatning rahbari bo'lganim uchun ularga bosh bo'lib kelyapman. Yetishmovchiligi bor ro'zg'orlar to'ylarni qarz ko'tarib o'tkazib, birovdan pul, birovdan yoq qarzga olib yurishganda, bu yerda hayot umuman buzilib ketgan bo'lardi. Endi otang qilgan xizmatlarni minnat qilib ulardan yordam olsa, yaxshi bo'ladimi? Qo'sh gapir. Bu axir odamlarni qon-qoniga singib ketgan odatlarimizdan ko'dada. Bo'ldi, bo'ldi. Bu borada otang sendan ko'ra ko'pni ko'rgan. Sen Pekindan keladigan mehmonlarga yaxshilab qarasang bo'lgani. Qudamiz yori birodarlarining oldida uyatli bo'lib qolmasin. Nima?
qishloqda o'tkazamiz. Bu nima degani? To'yimizni kutaverib, qishloqdagilarning ko'zlari to'rt bo'lib ketdi. Uyimdagilar tayyorgarlikni ko'rib bo'lishgan. Oyim shaharda o'tkazamiz dedilar. O'zlari o'tkazar ekanlar. Oying bilan yana gaplashib ko'r. Sen dadang bilan gaplashib ko'ra qol. Oyim sen bilan to'yimizga rozilik berishlari uchun birinchi va yagona shart shu. Dadamning yakka-yu yagona o'g'liman axir. Men ham onamning yolg'iz qiziman. Bolaligimdan onasiz katta qilgan. Men esa otasiz voyaga yetkazgan. Dadam ne azobda meni katta qilgan. Onam ham meni qancha uqubatlar bilan ulg'aytirgan. Dadam biz uchun yangi uy ham taxt qilib qo'ygan. Onam bo'lsa, o'zlarining katta xonalarini bizga bo'shatib qo'yganlar. Dadam ziyofatga tayyorgarlik ko'rib qo'ygan. Onam bo'lsa, hamma rejalarini tuzib bo'lgan. Dadam doim bitta gapiradi. Hech kim u kishini qaroridan qaytara olmaydi. Onamning qarori metindek mustahkam. Unga hech qanday kuch ta'sir eta olmaydi. To'y baribir qishloqda o'tishi kerak. Qishloqda o'tadigan bo'lsa, onam baribir u yerga bormaydi. Onang bormasa to'y qanday o'tadi? Qanday xohlasang shunday o'tkaz. Menga desa oyoqni osmondan qilmaysanmi? Mengyan. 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 Bir toza havoga chiqib ketsang-chi. Oyi, qo'ying shunaqa gaplarni. Yana borib pastdan soya yog'ib kelasizmi? O'zingiz hozirgina kelgan bo'lsangiz. Yo'q, soya emas. Nima imbirmi? Tishlikka baliqdan taom tayyorlab berasizmi? Do'konga yubormoqchi emasman. Singapur, Malayziya, Tailandga boramanmi? Kangjiajuanga borasan. Kangjiajuan qayerda edi? Meni Yongfannikiga yubormoqchimisiz, oyi? Ha, qaynotangnikiga. Qishloqda to'yni o'tkazishimizga rozilik berdingizmi? Bu safar onang nomidan maxsus elchi bo'lib borasan. Maxsus elchi? Oyi, o'ylab gapiryapsizmi? Nima, chet eldan delegatsiya kelarkanmi? Diplomatiya deng? Biz haqiqiy diplomatik yo'l bilan bu muammoni yechmasak bo'lmaydi. Meni nomimdan sen u yerga borasan. Axir qishloqda odob axloq me'yorlariga amal qilib ish ko'rishni xush ko'rishadi-ku. O'zingni shunday tutkinki, ular kamchilik topa olishmasin. Menga pand bermasdan qaynotangni olib kel. Ular qani? Ular bu mashinaga o'tirishmadi. Bu mashinaga o'tirishmagan bo'lsa, qaysi mashinaga o'tirishdi? Ular davonosha piyoda ketishdi. Davonosha? Mashinada ketishga ko'nmading. Shuncha yayov yurishimiz shartmidi? Huanghe daryosini o'z ko'zing bilan ko'rishingni istagandim. Oyim o'zi doim bizni to'yimizga qarshi bo'lib kelayotgandi. Oying hozir rozi bo'ldi-ku. Lekin ular qo'ygan shartlarni unutma. Bizni uyimiz mana bu tepalik ortida. Tezroq ketdik. Bo'la qol. Yur. Sekinroq. Voy. Buni qara. Huanghe. Ana bu yerdan qayrilgan. Go'zal ekan. Shu ham taklifnoma. Bu axir jangnoma-ku.
bizni jangga taklif qilishyaptimi? Axir quda tomon bo'lishsa, urf odatlarimizdan xabardormi o'zi? Kelin kuyovlarga uydan tortib beriladigan ziyofatgacha tayyorgarlik ko'rib bo'lgan bo'lsak. Xo'jayin, bunga aslo rozi bo'lmang. Siz kimsan, katta bir jamoaning rahbarisiz. Hatto qishloq raisi ziyofat bersa ham, to'rdan sizga joy ajratadi. Axir kelinni biz olayotgan bo'lsak, nimaga asoslanib shaharda to'y qilaman deydi? Shu odobdanmi? Buddan chiqdi yuan fang, ichki yo'lga o'xshab qolarkanda. Dada, biror nima desangiz-chi? Hoy, bahs rosa qizidi, borib sen ham o'z fikringni aytmaysanmi? Ular meni allaqachon dushman tomonga qo'shib qo'yishgan-ku. Doim dadani yonni olib gapirasan-ku, qanaqasiga dushman tomonsan? Dadamga doim onamni yonni oladigan bo'lib tuyulardim. Agar meni oyimni ham yonlarini olmoqchi bo'lsang, hozir borib o'z fikringni aytasan. Bormayman. Bormasang o'zim boraman. Sen ham bormaysan. Sizning yuzingiz dehqonchilik jamiyatining yuzi degani. Jamiyat yuzi esa Kang Jiajuanning yuzidir. Kang Jiajuanning yuzi esa butun qishloq ahlining yuzi degani emasmi? Bo'ldi, quloq solmasdan yur. Nega dadang hech narsa demayapti? To'g'ri-da, aka. Amaki. Damianglo, qachondan beri dadamni aka deydigan bo'lding? Eshitgan quloqqa juda g'alati tuyulyapti. Aka deyish ancha qulayda. Qulay ekan deb aka deyaverasanmi? Otang bor-ku, nega otangni ham aka deb qo'ya qolmaysan unda? Anava, Damianglo deganlari allaqachon dadangni qarmog'iga ilinganga o'xshaydi. Bo'lmagan gaplarni gapirma. Dadam juda tartibli odam. Unda sen ham tartiblimisan? Nega meni aralashtiryapsan? Qon bir bo'lgandan keyin bola otasiga o'xshaydi-da. Shuning uchun shunday deyapman. Xush bo'lma, g'ur gaplarni gapirmasang-chi. Gapirma. Sekin. Xo'jayin, biz sal oshirib yubordik-a. Bunday olib, Menyanning oyisi tomonidan o'ylab ko'radigan bo'lsak, ularni ham tushunsa bo'ladi. Bittayu bitta qizlarini uzoqqa berib yuborishga ko'zlari qiymayapti-da. To'g'ri. Axir qizi chiroyli bo'lsa, xuddi kino yulduzlariga o'xshaydi. Shaharda dabdabali to'y qilib obro'larini oshiraman deyishlari tabiiy. Ular qiz uzatyaptilar. Shuning o'zi quvonchli voqea emasmi? Ha, to'g'ri. Xo'jayin, ular qiz uzatsalar to'y Pekinda bo'lsa, bizga u yerga borish biroz noqulaylik tug'dirmasmikan? Men boraman. Shaxsan o'zim boraman. Opa. Pochcham bugun yana keldi. Kim deding? Ha, sobiq pochcham. Aslida Liu Huayde. Kim? Kim? Kim haqida gapiryapsan? Menmi? Liu Huayde haqida? Tanimayman. Tiandu mehmonxonasi direktori. Opa, bunday qilmang. Menyanning to'yiga qo'shilaman desa rozi bo'lmayotgan ekansiz. Bolani siz qancha mehnat bilan katta qildingiz, endi ular ham oz bo'lsa-da hissa qo'shsin-da. O'shanda qancha qiynalsam ham undan yordam so'ramaganman. Opa, o'zingizni qiynamang.
Aslida Liu Huayde. Uni nomini ortiq tilga olma. Asabimga tegadi. Unda to'y uchun nega aynan Tiando mehmonxonasini tanladingiz? Uni ham asabiga tegib ko'ray dedim. Bu yostiq jildlarni bir ko'rgin. Juft o'rdak surati tushirilgan. Uni Siyandan olib keltirdim. Paypaslab ko'rgin. Qo'lda tikilgan bo'lsa ham juda mayin. Mana bu choyshabni aytmaysanmi? Uni matosi qancha odan chiqqan. Rosa yaxshi. Bu choyshabni sen tikdingmi? Lekin yangi kelin-kuyovlarning choyshabini baxti butun odam tikishi kerak. Sen bo'lsang beva ayolsan. Bu ish senga to'g'ri kelmas-u. Yanju, noto'g'ri xayolga bormagin. To'g'ri, men baxtsiz ayolman. Choyshabni matosini men sotib olganim rost, ammo uni katta ona yang tikkanlar. Ularni qaynota qaynonalari, umr yo'ldoshi, ikkita farzandi, ikki o'g'il bir qiz nabiralari bor. Har holda ularni baxti butun sanalsa kerak. O'zing borib ko'r. U ayol hali ham bardam va quvvat. Nima deb o'ylaysan? Dadam nega Pekinga bormoqchi ekan? Dada, xonani tayyorlab bo'lishgan bo'lsa, siz bu yerda nima qilyapsiz? Sen u yerda nima qilasan? To'ying o'tgandan keyin pok vijdon bilan bir yostiqqa bosh qo'yasizlar. Qani, yur, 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 yur. Yur. Men yanga opangning xonasini beramiz. Unda opam qayerda yotadi? Opang Mianloning xonasida tunaydi. Hoy. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi deysanmi? Bugun men xonamda yotasan. Unda sizchi? Men bilan ishim bo'lmasin, joyimni topa olaman. Qaysi davrda yashayapmiz axir? Qaysi davrda yashatgan ekanmiz? Kech bo'ldi, borib ertaroq damingni ol. Bora qol. Menga aql o'rgataman deydi-ya. Tavba. Mingyan. Dadang bu yerda uxlashingga ruxsat bermadi-ku axir. Sen ruxsat berarsan? Dadangchi? Uxlab qoldi. Dadam Pekinga boraman dedi-ku. Nega hali ham jahling chiqyapti?
Dadang Pekinga nima uchun bormoqchi? O'zingga eshitding-ku. Men dadang Pekinga oyim bilan urushgani bormoqchi deb o'ylagandim. Baribir dadamning gaplarida haqiqat bor deb o'ylayman. Qanaqa haqiqat bor ekan? Nega endi to'yni qishloqda o'tkazib bo'lmas ekan? Qishloqdan shaharda nimas kam? Unda o'sha haqiqating bilan turmush qura qol. Buni men keling. Hoy. Hoy. Men dadangdan oldin Pekinga qaytishim kerak. Oyim hech qanday tayyorgarliksiz baxtga kirisha olmaydi-ku. A? Juda oshirib yubording-ku. O'zini nimaga ham bag'ishlashimiz kerak. To'g'ri. To'y qayerda bo'lishidan qat'iy nazar. Baribir menga turmushga chiqasan-ku.巴斯托尔克在本场比赛当中是本次联合会杯比赛的首次亮相，上场之后前场的作用还是体现得非常突出。 土耳其队在场上攻势占优，双方虽然比分仍然是0比0，但是土耳其队是数次威胁到卡梅隆队的门将卡梅。那的，你们可以不？明天你们得干的。哈拉，土英子不马斯坦土尔本，换了的土内斯拉吗？你搞他们都不王了吗？他们了，不干吗？哥，王了吗？奥干不生，发卡库马特尼给那罗斯给奥干生，奥泰内吗？ ruxsatingizni masa. Buning ustiga biz allaqachon nima xom guruchni pishirib bo'lganmisizlar? Senga aytib qo'yay. Shunday bo'lganda ham qayerdaligingni unutma. Kang Jia Juanga kelgan ekansanmi? Xom guruch qaytadan qozonga tushdi deb hisoblayver. Bor, xonangga bor. Oyi. Huanghe'ni chiroyli yoki chiroyli emasligini to'yingizga nima aloqasi bor? Albatta, qishloqda bo'lganman. Qishloq aholisi yashaydigan uyni uy deb bo'lar ekanmi?
Menga qara. Nega ularning nomidan gapiryapsan? Aytib qo'yay. Kech bo'sh kelmagin. Nima? Rostdan ham Pekinga kelar ekanmi? Alo? Alo? Алло. Tortib olishga kuching yetmaydi. Jinni bo'lma. Uni bog'lagin. Shuncha tayyorgarliklarimiz havoga sovurilarkanda. Yigit kishini qizni uyida to'y qilishi ichki yo'q bo'ldi degani. Shunaqa ishni qilgandan keyin o'qigan ham bir pul deysiz-da. Shunda katta jamiyatni boshqargan xo'jayinimizning hech qachon gapi ikki bo'lmagan. Ikki desalar uch, uch desalar to'rt, to'rt desalar olti bo'lmasdi. Ular bo'lsa gaplarini tuproqqa qorishtirib, sakkizga bo'lib yuborishdi. Sakkizga. Qanday kunlarga qoldiga? Sizlarga aytsam menga bunday qaramang va men haqimda har xil gaplarni ham yaxshisi gapirmang. Har xil narsalarga boshingizni qotirib ham o'tirmang. Pekinga borib kelay, undan keyin tayyorgarlikni ko'raveramiz. Xo'jayin, rostdan ham Pekinga bormoqchimisiz? Janob Siao, o'g'lingizni Pekinga uzatib yuborishga rozi bo'ldingizmi? Pekinga uzatish deganingiz nimasi? Iltimos, bilib bilmay har xil gapni gapiravermanglar. Pekinga borib ular bilan tanishib kelmoqchiman. Ularni qizini kelin qilmoqchi bo'lgandan keyin shunday qilishim kerak-da. To'g'ri. Biz qishloqdagilarni udimlari shahardagilardan farq qiladi. Kelinni biz olganimizdan keyin bu harakatni biz boshlashimiz kerak-da. Nima deysizlar? Janob Siao. Men ham siz bilan borsam-chi? Borib nima qilasan? Damiano, eshigini yopib qolasizmi? Bor, bor. Menga tez chekni ko'rsat. Xo'jayin Damiano uni ham o'zi bilan birga olib ketsa bo'lardi. Bo'lmasam-chi, ularni yosh kotibasi bo'lib turardi. Yosh kotiba emish, qari kotibadek. Bo'lajak kuyovni o'gay onasi desa ham bo'ladi. Bo'lajak quda. Tilingiz buncha uzun bo'lmasa deb biling. Xuda, meni aslo unday chaqira ko'rmang. Bolalarimiz nikoh guvohnomasini ham olib bo'lishgan bo'lsa, demak ular qonuniy er-xotin sanaladi. Shunday ekan siz bilan biz quda sanalamizda. Quda, bilaman shaharda hamma narsa yetarli.
Yana shuni ham bilamanki, shaharda hamma narsa notabiiy ham. Bularni hammasini o'zimiz yetishtirganmiz. Hammasi tabiiy toza mahsulot. Qudam tatib ko'rsinlar deb olib kelgandim. Shunday kelaversangiz bo'lmasmidi? Shuncha og'ir narsani ko'tarib kelib ovora bo'libsiz. Ovorasi bor ekanmi? Xudo. Bugun kelishimdan maqsad siz bilan tanishish edi. Shu bilan birga qishloq odatiga ko'ra buni 3 oltin va 1 qizil deyiladi. 3 oltin bu nima degan? 3 oltin bu tilla bilaguzuk, tilla zanjir va tilla zirak. Bilaman, agar shularni olib kelganimda ustimdan kulgan bo'lardingiz. Shuning uchun bunga o'zgartirish kiritib, 3 tabiiyini olib kelaverdim. Unda bir qizil deganingiz nima? Bu qizil konvert, lekin bu ham qanda qilinmaydi. Buni qariyaning kichik sovg'asi deb qabul qilasiz. Bu yerda 66660 yuan, 66 tiyin. 6 omad keltiradigan raqam-ku. Buni erimlarimizga yo'ydik-da. Bu pullar... Bu pullar sizga. Kelin uchun tayyorlab qo'ygandim. Menga pul berib nima qilasiz? Bu qishlog'imizdagi qadimiy an'analardan. Bu sut puli yoki sut haqi deyiladi. Bu sovg'angizni ola olmayman. Axir qiz katta qilishni o'zi bo'lmaydi. Bu tabiiy. Qo'limni qaytardilar deb xafa bo'lmang, ammo bu pullarni rostdan ham qabul qila olmayman. Agar bu bir qizilni qabul qila olmasangiz, unda men ham mana bu qizilni qabul qila olmayman. Bu odat bizga xos emas. Kelinni yigit tomon oladi. Demakki, kuyov tomon kelin tomonni taklif qilishi lozim. Bugun sizni to'yga taklif qilish uchun atayin keldim. Meni qayerga taklif qilyapsiz? Albatta, Kangjia Juangada. U yerga borib nima qilaman? Bolalarimizni to'yini qilamizda. Bugun sizga ochig'ini aytaman. To'y Tiandu mehmonxonasida o'tkazilishi shart. Hamma do'stlaringiz, qarindosh urug'laringizni taklif qiling. To'yni o'zim chiroyli to'la-to'kis o'tkazib beraman. Bu kunni qanchalar kutib yashaganman axir. Onasini jahli chiqqani aniq. Ertaroq tanishib qo'yishimga unamading. Shunchalik qilish shartmidi? Shuncha joydan Pekinga shu sovuq ayol oldida yuzimni shuvut qilish uchun keldimmi? Bu nimasi? O'zicha hamma haqiqatni ochiq aytdi. Maslahatlashishga imkon ham qoldirmadi ya? O'zing ayt, to'yingni qanday o'tkazamiz? Bu nimasi axir? Dada, to'yni qayerda o'tkazishni nima ahamiyati bor? Buncha asabiylashmasangiz. Nima? Seningcha bu shunchalik oson ish ekanda. Shunday qaytib ketsam, qishloqdagilarga nima deyman? Damian Lo haq bo'lib chiqdi. Shuncha yillik obro'yim yer bilan bitta bo'lar ekanda. Qishloqdagi to'y. Unga tushuntiray. Unga qanday tushuntiraman? Meni eshitarmikin? Qaynotangni qara. Narsalarni bitta-bitta ko'rsatib, gapiradigan gapini ham bitta-bitta gapirdi. Gapirgan gapi odamga nashtarday botadi-ya. Bunday qaraganingda hech bir ayb topa olmaysan ham.
Siz ham ular haq gapni gapirganliklarini tan oldingizmi? Kim bilan gapirishayotganing yodingdami ish qilib? Oyi, qishloqqa bir borib ko'ring. Fikringiz o'zgarishi aniq. Bo'lmagan gap. Qaynotang bilan tortishsam tortishim mumkin, ammo to'y Tianduda bo'lishi shart. Nega shu gapda turib oldingiz? Unga o'cha kishi bunday demagan bo'lsam, uni nimaga jahli chiqadi? Hech biri otdan tushkisi kelmasa, boshi berk ko'chaga kirib qoldik-ku. Nahotki hech narsani o'zgartirish qo'limizdan kelmasa. Dada, menganing onasini bunday qilishiga shaxsiy sabablari bo'lsa kerak-da. Bizni to'yimiz uchun u ham ko'p mehnat qildi. Qo'llaridan kelgancha harakat qilyapti. Hayronman bizdan. Nega xafa bo'lyapti? Nima uchun bizga nisbatan bunday munosabatda bo'lyapti? Nimaga asoslanib? Dada, noto'g'ri tushunyapsiz. Ular qayerda? Quda qani? Kelishmadimi? Javhar, navli pomidorlar-ku. Katta restoranlarda juda qimmat narxda sotiladi-ku. Mana bu tegirmon uni esa do'konlarda 5 yuan turadi-ya. Bu shaftoli. Tog'a. Ular sizdan xafa emaslar. Unda kimdan xafa? Ha, tog'a, sizmi deysiz? Dada, Mo'yanning tog'asi keldi. Siyo aka, uzr, hammasiga men aytdorman. Ma'zur tutasiz. Ishlarim ko'payib ketganidan sizlarni kutib ola olmadim. Qani, o'tiring, o'tiring. Opam o'zi shunaqa to'g'ri ayol, yaxshi gapni ham yaxshilab yetkaza olmaydi. Ko'nglingizga olmang. Hozir ularni koyib kelyapman. Shuncha joydan kelib tamaddi ham qilmabsizlar. Oldingizda juda noqulay bo'ldi-da. Menga yangi ovqat qilib qo'ygin deganman, hozir uyga boramiz. Biz bormaymiz. Taomga ham hojat yo'q, qornim och emas. Siyo aka, jahlingiz. Damianlo. Xo'jayin qaytdilarmi? Qaytgan taqdirda ham kelib seni chaqirarmidim? Unda nega chaqirding? Agar xo'jayin qaytmagan bo'lsa, to'yga aytilgan qo'y, o'rdak, g'oz, meva, sabzavotlar kerakmi yo yo'qmi? Albatta kerak. Hozir Yuanfanning to'yi qanchalik muhim. Hamma ishdan ko'ra shu muhim. Ammo bordi-yu xo'jayin shaharda to'y qilishga rozilik bersalar nima qilamiz? Bo'lishi mumkin emas. Faqat xo'jayin sodiqlikni yo'qotmasagina. Qisqasini aytganda, hayotim davomida faqat bir ishga o'zimni bag'ishladim. U ham bo'lsa Mingyanni voyaga yetkazish. Odamlar birgalashib bola katta qilishsa, men yolg'iz o'zim borimni shu farzandimga bag'ishida etib ulg'aytirdim. Mana voyaga yetib turmushga chiqadigan payt ham kelib qoldi. Otasiz bo'lsa ham, bolani yaxshi tarbiyalab, yaxshi inson qilib ulg'aytirdim. Tushunaman sizga oson bo'lmagan. Tushunaman. Yo'q, tushunmaysiz. Siz biroz bo'lsa ham tushuna olmaysiz. Tushunmayman. Agar tushunsangiz men bilan tortisharmidingiz? Bu o'jarlikdan emas, tushuning. Bu bilan o'zimni ojiza emasligimni ko'rsatib qo'ymoqchiman, xolos.
Quda, o'sha vijdon sizga ko'rsatib qo'yish uchun ham bolalarimizni to'yini dabdaba bilan o'sha yerda o'tkazaylik. Qolgan hamma masalada siz nima desangiz shu bo'ladi. Xo'pmi? Voy shoshma. Tezroq borib bajar. Aytganimdek qilib bajargin-a. Xo'p, tushundim. Sizlarga aytsam, erkaklar kostyum shimda, ayollar esa kostyum yubkadan ko'ra ko'ylakda borganingiz yaxshiroq. O'zingizga qarab tartibli ozoda kiyining. Tushundingizmi? Yaxshi. Bular hammasi 2-darajali masala. Endi eng muhimiga o'tsak. Xavfsizlikka e'tibor bering. Pekinga borganda yo'ldan o'tmoqchi bo'lsangiz, albatta piyodalar yo'lkasi yoki ko'priklardan o'tinglar. Ikkinchidan, to'g'ri kelgan joyda tuflamang. Sumkangizda o'zingiz bilan salfetka olaving. Arzimagan pul turadi. Bir yo'la shaxsiy gigiyenaga ham o'rganib olasizlar. Uchinchidan, hech kim bilan qo'pol muomalada bo'lmang. Madaniyatli bo'ling. Hech kimga baqirmang. O'jarlik, qo'pollik qila ko'rmang. Tushundingizmi? To'rtinchidan, ovqatlanayotganda tartib bilan chaynang. Likopchani ham hadeb kavlayvermang. Tamom. Bir so'z bilan aytganda, Pekinga borib Kangjajuandek madaniyatli qishloqni obro'siga dog' tushiradigan ish qilmang. Tushunarlimi? Gapirganingiz sari tushunmay boryapman. Qayerga boramiz o'zi? Yuanfangning to'yi Pekinda bo'ladigan bo'ldi. Demak, rostdan ham sotilibsiz-da. Jiandu mehmonxonasi Xiao Yuanfang va Fen Mengyanni chin qalbdan qutlaydi. Ha, buni to'g'riga tortgin. Tort, tort. Kim sizlarga bunday bezating dedi? Uni olib tashlang. To'y bekor qilindimi? Kim bekor qilindi dedi? Men aytganday bezatasizlar. Bular kim? Boshqaruv a'zolari. Mashhur biznesmen, madaniyat va axborot sohasidagi mashhur kishilar. Olib chiqing, hammasini olib chiqib keting. Janob Liyuning buyruqlari, siz bunday qila olmaymiz. Menga qarang. Bu mening qizimni to'yi. Nima desam shu bo'ladi. Janob Liyu ularning ham qizlari ekanligini aytgandilar. O'zi sizlarga aytdimi? Xodimlar majlisda o'zlari aytdilar. Biz hatto sovg'a ham tayyorlab qo'ydik. Bu taklifnomani shaxsan o'ziga yetkazing va qizim turmushga chiqayotganini ayting. Albatta kelishsin. Tushundingizmi? Xo'p bo'ladi. Li Huayde, yana nimani boshlayapsan? Gaplarimni eshit. Meng Yan axir mening ham qizim. Men ham to'yda sizlar bilan birga bo'lishni istayman. U mening qizim. Yolg'iz mening qizim. Bilaman, uning oldida aybdorman. Ikkingizni oldingizda gunohkorman. Shu bilan sal bo'lsa-da aybimni yuvmoqchiman. Endimi? Kech bo'ldi. Ogohlantirib qo'yay. Qizimning to'yiga aralashib ko'rma. Tushundingmi? Unutma, bu Xiao Yuanfang bilan Feng Meng Yangning to'y marosimi. Nima demoqchisan? Hech nima. Shunchaki aytib qo'ymoqchiman. Bu to'y qanday o'tadi, kimlar taklif qilinadi, hammasini ular hal qilishadi. Men Feng Mengyanning onasiman. U gaplarimga quloq soladi. Men esa uning otasiman. Menga quloq solmaydimi? Menga ochig'ini aytchi. Hozir Yuan Fang bilan Mengyan qishloqqa qudamizni olib kelgani mashinada ketishdi. Mashinada? Qanaqa mashinada? BMW-da. BMW-ni qayerdan olishdi? Bu qizingni to'yiga otasidan sovg'a. Li Huayde, hali mendan ko'rasan.
Shoshma. Bu gul, bu gulni hozirgina sotib olib kelishdi. Bizni uydagi bilan bir xil ekan. Lekin uni rostdan ham hozirgina sotib oldik. Ishonmasangiz janob direktordan so'rang. Bu ikki shaftoli guli to'y o'tkaziladigan zalni yasatish uchun kerak. To'ydan keyin ular kelin kuyovning xonasiga qo'yiladi. Oq shaftoli gullari yuqori darajani bildirsa, qizil shaftoli gullari barhayot sevgi ramzi hisoblanadi. Bittasi 60 ming, ikkitasi esa 120 ming turadi. Nimalar deyapsan? Bu hali ham ulgurchi narxi. Keragi yo'q dedim-a? Liu Haydening mashinasini olganingni bilgach, onangni dil og'rimaydimi? Baribir tekin bo'lsa, tekin narsa kimga kerak emas? Shunday emasmi? Mayli o'zing bilasan. Ko'raman onangga nima derkinsan. To'xta, to'xta. Opa, biror ishingiz bormi deb? Meni opadimi? Senga bir narsa olib kelgandim. Nima olib keldingiz? Opa demasam ham baribir yoshingiz katta-ku. Voy! Buncha chiroyli. Sifati ham yaxshi. Bunday qimmatbaho narsani qayerdan oldingiz? Sayohat qilib Yunnanga borganimda olgandim. Shunaqa qimmatbaho narsani-ya? Shoshmang-chi, bu porammi? A? Amaldor bo'lmasang, senga nega pora berishim kerak ekan? Amaldor bo'lmasam ham ayrim huquqlarim bor-da. Qanaqa huquq ekan? Gaplarimni dadam inobatga olishini o'zingiz ham yaxshi bilasiz. Unda iltimos. Bulak uzib bersam tuzog'imga tushadi deb o'yladi shekilli. Dada, Damianlo ko'rmaydi. Pekinga borganda, Pekindagi yangi o'zgarishlarni kuzating, Pekin atrofidagi qishloqlarga borib ko'ring, u yerdagi yangiliklardan xabar topib, tajriba almashib qayting. Dada, menimcha Damianlu yomon ayol emas, chaqqon, zirak. Nima demoqchisan? O'zingiz nima deysiz? Hech nima. Siz demasangiz ham ayrimlar aytdi-da. Gaplaringga tushunmayapman. Ana, o'zi ham kelib qoldi. Xo'jayin, men ham sizning mashinangizda boray. Orqada avtobus turibdi, o'shanga o'tira qol. Avtobusda masan qochadi-da. Keling, men joyimda o'tiring. Men avtobusda ketaman. Mayli, mayli. Rahmat. Mana shu qilmagandir sizga. Yo'ldan go'shtli kulcha olgandim. Issiqligida yeb olasizmi? Dada? Sizlar nega keldinglar? Biz sizni Pekinga olib ketish uchun atay keldik. Onang juda e'tiborli ekan. Unda oldinda yo'l boshlab ketinglar. Dada, biznikiga o'tira qoling. Yangi mashina baribir boshqachada. Men ham borman. Ey, ularga mineral suvdan ber. Dada, tamam, tamam bo'ldi. Nima? Menganni onasi kelibdi. Qayerda? Hozir samolyotdan tushibdi. Mashinada bu yoqqa kelayotgan ekan. Nima bo'pti? Dada, sizga keyinroq tushuntirib beraman, hammasi Menganni ishi, tezroq keta qolaylik.
onasini jahli chiqibdimi? Undan ham yomonroq. Fig'oni falakka chiqib biz bilan urushgani kelyapti. O'zingni bos. Hozir samolyotdan tushibdi dedingmi? Hali vaqtimiz bor ekan. Borib uni jahlidan tushirish yo'llarini qidiraylik. Qaymantan! Labay! Tezroq! Diqqat bilan eshit. Xo'p, tushundim. Damianlo, sen ham birga bor. Men ham boraymi? Ortga qaytamiz! Ha, o'sha. Qani bo'linglar. Keling, quda. Kelibsiz. Yaxshimisiz? Sizlarni tanishtiray. Bu meni qizim, haligi. Siao Yuanju, yaxshimisiz? Xolijon, juda yosh ko'rinar ekansiz. Yoshim qoptimi, qarib qoldim. Qariganmish. Ko'rganlar qirqdan oshgan demaydi. Bu esa xo'jalik ta'minot ishlarimizga javobgar shaxs Ximantan bo'ladi. Meni o'zim va bizni tuxum kombinat nomidan qolaversa qishloqdoshlarim nomidan hamda bo'ldi, bo'ldi. Hammani nomidan sen gapirsang, men nima qilaman unda rahbar bo'lib? Aka, aka, yodingizdan ko'tarildimi? Nimani? Qudangiz bilan meni tanishtirmaysizmi? Seni ham tanishtirishim kerakmidi? Bilaman, siz Damian Losis. Aslida bu meni haqiqiy ismim emas. Axir da degan familiya yo'q-ku. Tegirmonda ishlaganim uchun shunday atashadi. Meni ismim... Ismi shunaqa, Damian Lo. Ketdik, qani yuring. Xo'p. Bo'ling, yura qoling. Ha. Ko'rgani ko'zim yo'q. Damian Lo, to'g'riga qara. Qara. Xo'sh, nima ekan? Ko'rdingmi nima ekan? Gulli arava. Aravada kim o'tiribdi? Quda bilan xo'jayinda. Ko'rdingmi ularning yaqinligini? Xo'sh, nima bo'pti? Senga ular bir-biriga mosdek tuyulmayaptimi? Buni menga nima aloqasi bor? Ana, ko'rdingmi, rashk qilishni boshlayapsan. Bor, jo'na, jo'na. Judayam oshirib yuboribsiz. Hech ham oshirmadik. Doim shunday qilishadi. Buning ustiga siz Pekindan kelgan aziz mehmonimiz bo'lsangiz. To'g'riga qarang, yanada hayratingiz ortadi. Menimcha shu BMW'ni olmasanglar bo'lardi.
Men ku kerak emas dedim, lekin mengan turib oldi. Yaqinda haydovchilik guvohnomasini olganda imkoniyatni qo'ldan boy bergisi kelmadi. Men yanga ayt. Onasidan qochib qayoqqa ham borardi. Ko'p bo'lsa ertagacha bekinar, keyinchi uni ko'ndirishga urinyapman. Qaynonang bu yerda bo'lsa, shahardagi to'yga tayyorgarlik nima bo'ladi? Ular aytmadilar. Men ham so'ramadim. Shu yerdaligidan foydalanib gaplashib ko'rsammikan? Nima deysan? Xo'sh? Yana nimani o'yladingiz? Bu yerni bir ko'zdan kechirib chiqsa, u biron bir rahbar bo'lmasa, nimani ko'zdan kechiradi? Bu ham hurmatda. U bu yerlarni ko'zdan kechirgach, fikri o'zgarib qolsa, ajabmas. Zora go'zal tabiatdan ko'zlari quvonib, vaziyat yaxshi tomonga o'zgarib ketsa. Aha. Bugun havo yaxshi, ha? Quda? Men yanga nima bo'ldi? Nega ko'rinmaydi? U balkim issiqxonaga ketgan bo'lsa kerak. Ertalab ko'rgandim. Ha, o'sha yerda ko'rgandim. Dada, hola, tushlik tayyor. To'g'ri, ovqatlanib olaylik. Keyin sizni u yerga boshlab boraman. Oqjon gullari, qizili, ipingxun, bunisi esa kapalak nusxa orxideya gullari. Voy, buncha chiroyli. Bu fengli. Fengli ananas emasmi? To'g'ri, shu turdagi manzarali o'simlik, xuddi salat barglari kabi. Judayam chiroyli. Qarang. To'g'ri topibman. Hech xotirjam bo'lolmayapsan-a? Bizning uydagi guldan-ku. Ha. Ana u yerda yana bor. Yo'qol ko'zimdan. Yo'qol ko'zimdan. Hoy. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? O'zingni jinnilikka soma. Qishloqda hamma qizlar seni aka deyishar ekan. Xo'sh, qanaqa aka?
tug'ishgan akami yoki sevishgan aka? Xudo siz bilmaysiz. Yuan Fang endi tug'ilganda onasi olamdan o'tgan. Qo'shnilardan suv so'rab yurardim. Qo'shnilarimiz hammasi yaxshi odamlar, bir-biridan yaxshi odamlar. Bir og'iz iltimos qilsam, suti bo'lsa har qaysi Yuan Fangni ovqatlantirib berishdan bosh tortmasdi. Yuan Fang ana shunday mehribon insonlarning suti bilan ulg'aygan. Kim ovqat bersa, shuni ona deydi. Shuning uchun uni Kang Jiajungda opa-yu singlisi aka-ukalar juda ko'p. Bir onani suti bilan ulg'aygan bola qondoshdan ham yaqin bo'larkan. Meni xudbin deb o'ylamang, lekin bir fikr bor edi. Siz shaharda kuchingizni isbotlash uchun to'y qilmoqchi edingiz. Men esa qishloqda qishloqdoshlarimga minnatdorchilik bildirish uchun to'yni shu yerda qilmoqchi bo'lgandim. U o'zini boqib voyaga yetishiga hissa qo'shgan qishloqdoshlariga o'z minnatdorchiligini bildirsa degandim. Yuan Fang to'yini unga sut bergan onalari bilan nishonlasa, yoshi ulug' qishloqdoshlariga minnatdorchilik bildirsa, ukalari, opa singillari esa to'yda o'ynab kulsa degandim. Nima qilyapsiz? Analizga olyapmiz. O'simlikdan ham analiz olinadimi? Bo'lmasam-chi. Hozir dehqonchilik ham ilm-fan darajasiga ko'tarilgan. Analiz olish bilan ko'chat tarkibidagi fosfor, azot, kaliy kabi ko'plab mikroelementlarning foiz hisobi chiqariladi. Shunga qarab nimadir qo'shiladi, nimadir kamaytiriladi. O'simlik ham odamga o'xshaydi. Shunchalar murakkabmi? Tarkibidagi foydali moddalarni saqlash kerak-da. Bu yerda nima bor? Ferma. Nima edi? Yo'g'i. Men bo'lsam fermalarni badbo'y va iflos bo'ladi deb o'ylardim. Bu yerda hech qanday hid yo'q-ku. Ishonmayapsanmi? Yur ko'rsataman. Tegirmonni ko'rganman. Hatto uni o'zim harakatlantirib ham ko'rganman. Faqat oldinga qarab aylantiraverganman, aylantiraverganman. Menga og'irlik qilgandi o'shanda. Ha, oson emas. Shunaqa. Bu tayoqcha uni aylanishini to'g'ri yo'naltirib turadi. Qoyil, bundan ham xabaringiz bormi? Bu yerdan esa uni elanib tushadi. Hech qanday zararli moddalarsiz. Toza un. Ye? Lohun Lian qayerga ketdi? Lohun Lian! Lohun Lian! Ketyapman. Qayerda eding? Tashqariga chiqib kelgandim. Angasa ishdan qochsa bo'ldi. Qayerga? Tomoshani ko'rmaysanmi? Damianlo, tezroq borib kelinni onasiga joy band qil. Bir nechta stulni birlashtirib qo'ygan bo'lmasa, hozir joy yetmay qoladi. Xo'p, tushundim. Tezroq bora qol. Qani u? Qani? Kechirasiz. Janob Siaoni qayerdan topsam bo'ladi? Shoshmang. Topishga harakat qilib ko'raychi. Siz Feng Mengyanning tog'asisiz, to'g'rimi? To'g'riligi aniq-a? Xo'sh, adashmadimmi? Qo'ying, gapirmang. Qayerdan bilganimni so'ramang ham. Axir bilmasligim mumkinmi? Mengyan shu yerda bo'lsa,
جناب سیاو شهردن قیتب گلگن منگیننی آنست خمشو یرده بولسه بلمسلگم ممکن مه؟ خوش؟ هیچ نمه دمیتر این شاشمس انگیز چه؟ سز نمه نسار مخشلگ انگیز نه بله من مینین اسمم خی منتن جناب سیاوینین یلک داشت اوکلر دم من خاضر ده سودا تجارت مسئله لرگه جوابگر شخص حسابلنه من این پایتو ده کلد انگیز یاخ کلگن انگیز یخش بولده یاخ یخشدن خم یخش بولده گپرمین گپرشکه شاشلمس انگیز چه؟ نموچون کلگن انگیز نه بله من من یعنی آتسه خلیگه سابق آتسه سیزنو یبارگن بولسه کرگه راسه خواتر دامسیز خواتر لمن حتی من یعنی آنس هم خواتر لمن یبتکو بزنی خوجهین بگون اولرگه گلرمز نه سبزوات لرمز و تیگرمان کورسته ایتگه سیزگه هم کورسته مز شاشمین جناب که براغز گپرسن بایل ما قنه گپرین شخارده خمه مینه تیم راغز مست شلی دیشارده بگن شونده رقابت چگه دوچ کلدم مرحمت داده این چه بس کره بریری خوزی کلدلر خدا کنو بوی خشلاغمزده کزدن کچردینگیز این ده فکرلرینگیز بلن ارتاق نسنگیز گلر قنده اوسترلد سبزواتلر قنده ایکلد حیوانلر قنده باقلد بلن حقیده هیچ نمه بلمستم اوندن هم مخم خشلاغلردگی اوزگرش شنچالی کتالگی خیالم گیم کلمگنده بو اوزگرشلر 10 یللر ایچیده صادر بولگن اکه کمشن کمگی کنگل قوگن سو این لینگه منمچه خونیان چرا لیرا کسرگن قویم کتکن اینگیزدن که لیو خوایده اوزن امومن یو قاتب قویده قلقه سگه؟ او میمین نین توی بخانه پلدار، ابرولی و مشهور آدملر بلند یقل شبال مخشو بولگنده حتی تکلیف ناملر نخم ترقیت بولگنه کن سیز بولسه بیرگی کتب خالب سیز توی بولدم یوغم بلالمی باش قات کن اون جزاست شو اوز بشرگن آشنا اوزیه ویرسن سین شهرده بیت توک شفتاله گله 60,000 تورده دیب راست اید دیم 60,000 بونین الگرج نرخه نمه دیدی اگر سفده بلن اوزمز شغل نسه ای بارمه کنچه بل تاپش ممکن خدا شلاغ یاقم بوسه بری که کن قلا قالین راستن خم کت کم کلمه یک طبیعی تازه محصولات در حق ده گپلش کندیک دیمک همکارلی خلسک بولر کنده بمز همچه ایک کچلی تشکیلات برلشسه بزگی هیچ کم تین کلال میده خدا اکه آن از قرش بوسیم برگه پالشلر ممکن نه؟ سیده قد بلن کرسیم چشونه سن نمده یاد گندیم ها اونده نلم اینگیز نه آلماخ چمد اینگیز اینده شو خالده قالسن تیگمه اوزه نوزه تمام قلده کتمسنگیز شهرده توگه تیرگرلیگ نمه بولده؟ سیزگه بر خوش خبرم بار نمه ایکن؟ تماشه توگسن کین ایده من آیه
خدا اینده حالگی خوشخبر نه چنگیز خان بولاره حاضر سیایوان فان و فنگ من یننگ توی مراسم لرن اتگزش بوی چه این ینگی خواه یا نایت مخچی من این ینگی خواه یا خدا سیز نمانی ایچ نخواهلی اپسیز البته بو توی شهرده بولدم یا کی خشلاخده شونی ایشت مخچی من ده شهرده هم کشلاخده هم بول میده اون ده قیرده بولده اولرنین تویه سیاحت دوامده بولب اوچشن استیمن سیاحت تویه توی بخانه همه قرنداش و دوستلرم نه کشلاخه تکلیف کلمخچی من دنیا قرشلر بر کنگه ایسن یخشه آیه زور کن جود ازار خوش من ساتق نیکم من مو خدا بو سیاحت تویونی جده یخش اویلک تاب تینگزده اقلینگزگه بله مینده یعنی بر ینگی غایه بار خوش سیز بیتت کشلاقه سیاحت اویشتروچی فیرما اچسنگیز شخارلیکلر سیاحت قلب کشلاقه کلشسه اوندگی اوزگرشلردن خبر تابشسه طبیعی میوالردن بخرمند بولب تازه خواده اوز تطلرن اوتگزشسه یخش یخش اونده سیز شویرده قالب فیرما دیرکتر بولین تیز تیز راق تیز راق بولیلر نمه بولگن اوزه خدا مینده هم بر ینگلیت بار ایش درسمه یخشمه یا یامان خبر یخشی خم یامان هم یماز قن بود ایت قالین بولا قالین ینده منگیننین دادسه پیکیندن کیلده اونیگه کیلده شهردگی توینی بیکار قلگنگیز اچون راست شده تویگه ارلشی کرگیم است اوز عیب دار خوچین من یعنی این آتسه قچانده میره دروازه یانده دروب ده گپلشی والماخ چه اکن چخرین اونگه ایتا دیگن گپم بار خوازر پیکندن کلگن مهمان بارم بیتت بولسه کرگ خیر دلگنه بلمیسم ها نه بیرده بو یرده گپ ساتمستن خانه یورین چه خانم سوره یبتلر بولین بولین ماشین اینی کلتن آلیب کت ما ارخه تماندن بونگه جای تاپو بیرین که گنی کن سن مایلی قزین تویدن براز بولسه ده بخرا آب کت ها توره سن مهمانگه قره خب خب یوده وقتنه تاپ دین ده وزیر خانه یورین آبار وای وو یا بیاغی ستور لپوی های های آدم خجالت خمه خاله بزده تویلر قزو قطر کم ما شخردن کمی ماس ما عجایب من ابو مین تزگین شرط نامه گروب چخین چه یخشه جناب هین نو کمترلیکی یوی منگو لیکن بز نین جمعیت ده مین ایتکن گپ نین تاثر کچه این چکت ده لیکن بنده مسئولیتلی مسئله ده بار بر جناب سیاو قرار قبول کلده لر شنده بولسه ده جناب سیاو فکرم نه جوده قدر لیده لر من تنم اکی بولا کاریم تیز راو یورین
Film Yoshlar Teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi.